Diqqat aholiga tezkor xabar. Kecha narx pastlagan edi, bugun esa yana ko'tarildi. Ushbu videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 12-iyuldan boshlab amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 18.54 so'mga ko'tarilib, 11574 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 1.83 so'mga ko'tarilib, 127.95 so'm bo'ldi.